Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli real estate murodni kuzatib borayotganlar. Hozir mana yana bitta yangi obyekt reklama asosida tog'da dachamizni reklama qilib beramiz. Juda bitta katta dacha, 20 sotixli. Mana hozir ko'rib turganingizdek hovlisi bu, hovli taraf. Zеленая zona. Keyin mana bu taraflarda letniya kuxnyalari, mana besedkalari, hozir ularni to'liq ko'rsatib o'tib ketaman. Ko'rib turganinglar mana bino, keyin mana kiraverishimiz bo'pti. Bu yerda darvoza, kiraverishimizda chap qo'limizda mana bu yerda qorovulxona qilib berilgan, отдельно qorovulni yashashi uchun mana ichida o'zini sanuzeli va bitta xonasi bor. Endi ichini ko'rsatmayman, shuni tushuntirib o'tib ketaman. Keyin bu yoqda детская площадка qilingan, bolalar uchun детская площадка qilingan va зеленая zona. Keyin bu yoqda mana zdaniyaning bitta vidi, keyin mana shu kiraverishimizda o'ng qo'limizda bitta katta territoriya bor. Endi mana masjidga proyekt bo'yicha bitta katta basseyn qilib yuborishmoqchi bo'lishgan uy xonadonning egalari. Endi уже olgan odam misol uchun o'zi xohlagandek qilib yuborsa bo'ladi. Xo'p, hozir endi hovlilarni bitta to'liq ko'rsatib o'tib ketaman. 20 sotix bo'lgani uchun balki videomiz sal cho'zilishi mumkin. Shuning uchun shu sababli videoni oxirigacha ko'ringlar. Juda chiroyli va juda bir boshqacha dacha. Mana ko'rib turganingizdek zеленая zona tarafi. Keyin bu yoqda bitta besedka, bitta katta besedka, 20 kishilik o'tiradigan besedka. Keyin bu yoqda mana ko'rib turganingizdek mana shu yerda basseynli zonamiz polniy panoramniy oynalar bilan o'ralgan, mana ko'rib turganingizdek va bu yoqdan tashqari tarafdan ham kirsa bo'ladi yoki misol uchun yozda ochib qo'ysa bo'ladi. Hozir bu basseynli zonaga alohida qaytamiz. Birinchi shunday ko'chani ko'rsatib, to есть hovlini ko'rsatib, keyin basseynli zonaga alohida qaytamiz. Ko'rib turganingizdek besedka bu yerda. Keyin mana shu yo'ldan ham kirsa bo'ladi. Shunday basseynga. Keyin bu yerda vodopadlari qilingan, mana ko'rib turganingizdek vodopad qilingan. Keyin mana bunaqasiga ariq qilib, suvni to'rib, ariqda suv to'lsa chiroyli va muzdekkina bo'lib turadi. Mikroklimatlar mana qo'yilgan, mikroklimat. Keyin shunda vodopadning yonida, sharsharaning yonida yana bitta besedka qilingan. Bu yoqda mana fontanlari ham turibdi. Keyin mana shu yo'lidan, zеленый zonaning yo'ligidan letniya kuxnya tarafga o'tiladi. Mana bu yerda letniya kuxnya turganingizdek o'zini o'tiradigan joylari bilan qo'yilgan. Letniya kuxnya, o'choq qozonlari, keyin bu yoqda mana elektrichka plita. Bu yerda firmasini aytib o'tib ketmayman, lekin juda sifatli yaxshilab qo'yilgan. Bu mana yozgi kuxnyamiz bo'pti bu yerda. Keyin yozgi kuxnyamizdan yonida mana bu yoqda yana bitta besedka, mana bitta besedka o'tiradigan joy va boya aytib o'tganimdek proyekt bo'yicha mana shu territoriyaga bitta katta basseyn qurilmoqchi bo'lgan. Lekin narigi basseyn ham juda katta. Hozir uni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Endi o'sha misol uchun olgan odam bemalol masjidga yana bitta dacha, to есть yana bitta basseyn qursa bo'ladi. Ko'rib turganingizdek haqiqiy dacha desa ham bo'ladi. Hamma yoqda daraxtlar, archalar, zеленый zona va shunaqa tepada joylashgan deb bu dacha shamol bo'lib turibdi, juda chiroyli. Endi hozir hovlimizni bu yoq tarafini ko'rsatib o'tib ketaman. O'sha ko'rganingizdek детская площадка. Bu yoqda binoga kiraverish va mana bu yoq tarafimizda ham hovlida ham bu yerda zеленая zona qilib qo'yilgan. Keyin mana shu yerda eshigimiz bor. Bu eshikdan bilardxonaga kirsa bo'ladi, lekin hozir bilardxonaga bu yerdan emas, uyni ichidan ko'rsatib o'tib ketaman.
Xo'p, hozir endi sekin bismillah deb uyni ichidan boshlaymiz. Uyga binoga kirishimiz bilan shuni o'ng qo'limizda bitta hol bo'lyapti. Hol o'tiradigan joy, повседневный o'tiradigan joy bo'lyapti va mana kiraverishimiz. Keyin bu holim bu dachamizda mana ko'rib turganingizdek kameralar o'rnatilgan. Bu ko'cha taraf va mana binoni aylanasiga hamma yoqda video nabludeniya ketyapti. Ya'ni kameralar ishlab turibdi. Bexavotir hamma yoqda. Bu bitta hol. Keyin shuni kiraverishimizda chap qo'limizda yana bitta hol. Endi bu konferensiya xona qilib qo'yilgan, masalan, gaplashib ana qilishga xona qilib qo'yilgan bu. Keyin mana shu uzun yo'ldan yurganimizda o'ng tarafimizda ikkinchi qavatga chiqish va podvalga tushish. Mana bu kiraverish eshik va konferensiya xonadan keyin bitta sanuzel, bitta unitaz, dushevaya, umuvальник. Keyin bu yerda kir mashina bir marta ham yoqilmagan deb aytishdi joy egalari. Chunki bu dacha arendaga topshirilmagan umuman, ya'ni любой odam o'zi shuni ko'rib bilsa bo'ladi. Internetda aylanmagan dacha bu. Keyin bu bitta zal. Internetda aylanmagan, ya'ni odam o'zi uchun qurgan, faqat o'zi chiqib, o'zi dam olgan, boshqa unaqa arendaga topshirilmagan. Misol uchun videoda bilmadim ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Bilinib turibdi, toza, akkuratniy bo'lib turibdi dacha. Bu bitta zal bo'lyapti. Zalimiz oshxonamiz bilan studiyniy bo'lyapti. Tak, bu mana oshxona. Холодильник bu yerda. Mana hamma narsalari mangalari bilan qo'yilgan bu yerda oshxona. Plita uzun duxovkalar bilan, keyin mana bu mebellari bilan, domofon. Bu yerda mebelli ichida bunaqa posudalari bor. Posudalarini ham tashab ketiladi. To есть ko'rib turgan hamma narsalar tashab ketiladi. Hamma narsa bu yerda qo'yilganlari ko'rgan odam o'zi biladi, sirasi qanaqalari qo'yilganini, ya'ni o'zi uchun qilingani bu yerda bilinib turibdi. Endi bu zalimizdan basseyn zonaga o'tiladigan eshik, ko'rib turganingizdek, panoramli oynalar bu yerda hovliga chiqadigan tarafi va bu tarafdan hovliga chiqadigan tarafi va bu yerda mana bitta katta basseynli zona bo'lyapti. Ko'rib turganingizdek, hamma panoramli oynalar. Keyin boya mana ochgan eshigim besetka tarafi bo'lyapti va mana basseynli zona. Bu yerda ham mana eshigi bemalol chiqsa bo'ladi, mana vodopadli tarafga. Juda chiroyli, hammamizga nasib qilsin. Juda katta. Keyin bu yerda hamma yoq teplый pol. Mana mashitlar hamma joy teplый pol va basseyn 50 gradusgacha bemalol qiziydi, ya'ni qishda bemalol issiq qilib qo'ysa bo'ladi. Uni o'sha tekshirtirib berishadi, agar misol uchun oladigan odam bo'lsa, ishlatib beriladi u. Ko'rayotganingizdek mana bu jakuzzilari. Keyin mana bu yerda filtrlari bor basseynni. Keyin bu yerda mana o'tiradigan joy bitta. Bu yoqdan ham kirish bor. Mana hovli tarafdan, to есть uy ichidan va hovlini to'rtta tarafidan basseynga kirsa bo'ladi. Endi bu yoqda sauna zona va razdivalka bu yerda. Keyin bu yoqda dushevaya bo'lyapti bitta. Keyin sanuzel umuvalligi bilan, keyin bu yoqda turetskiy hammam bo'lyapti. Albatta basseyn bo'lgandan keyin turetskiy hammam va bu yoqda finskiy saunasi ham bo'lyapti. Ya'ni ham hammam, ham saunasi bo'lyapti.
Va keyin bu yoqdan shu boya aytib o'tganimdek bilyard zonasiga o'tiladi. Mana kiraverishimizda mana bunaqa o'ng qo'lda bitta o'tiradigan joyi. Bu yoqda mana televizorlari bilan va o'zi mana shuna bilyard zona bo'lyapti. Shu mana ko'rayotganingizdek детская площадка va bu yoqda mana eshigi turibdi. Bu yoqda bilyardning zona bo'lyapti. Birinchi qavatimizda basseyn, bilyardning zona, zal, ikkita hol va bitta oshxona bo'lyapti. Endi ikkinchi qavatimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda ikkinchi qavatda hamma xonalar, spalni xonalar bor. Basseynning zona, ya'ni bitta ko'rsatib o'tib ketdim, juda katta. Endi ikkinchi qavatimizni ko'rsatib o'tib ketaman. Remonti ham juda noodatiy, chiroyli. Juda chiroyli, o'ziga chaqiradigan remont bo'lib turibdi. Podvalimizda bitta katta xona va kotelni, uni ko'rsatmayman. Ikkinchi qavatga chiqishimizda bunaqa chiroyli, juda noodatiy lyustralar kutyapti. Bu yoqda mana ikkinchi qavatga chiqqanimizda bitta spalni. Spalnamizni keyin mana bunaqa bitta katta o'zini shkaflari bilan. Keyin mana shu spalnamizning ro'parasida yana bitta spalna. Shkaflar bilan o'zini va bu spalnamizning bitta mana shunaqa kichkina balkoni bor va balkondan vidini qaranglar. Shunda tog'ga vidi. Endi bilmam kameraga yetkazib bera olyaptimi yo'qmi? Juda chiroyli bo'lib turibdi. Bu mana hovlini tashqari tepa tarafdan bitta vidi. Keyingi xonamiz yana bitta spalni bo'lyapti bu yoqda. Keyingi xonamiz va o'rtada hamma xonalar uchun bitta общий sanujil bo'lyapti. Bu yoqda va bu yoqda yana bitta spalni. Ya'ni ikkinchi qavatimizda 4 ta spalni. 4 ta spalni, bitta sanujil bo'lyapti, общий. Va pastda yana bitta bor, basseyn territoriya, basseyn zonada yana bitta bor, tashqarida yana bitta bor. Real Estate Murod bu dachamiz bizda reklama asosida bo'ldi. Uy egalaridan reklama qilib berdik. O'zligi uchun qurilgan dacha. 20 sotixli, shunda bochkadan uzoq bo'lmagan territoriyada 20 sotixli dacha. Egalarining nomerini yozib qo'yamiz. To'liq ma'lumotni telefon qilib so'raverasizlar. Bu dachani sotishga qurmagan, zastroyishga qurmagan, o'zi uchun qurgan. Nima materiallar mana ko'rib turibsizlar, o'zingizlar qo'yilgan mebellargacha dachi hammasini o'zi uchun qilgan. To'liq ma'lumotni mana egasining nomerini yozib qo'yamiz. Telefon qilib so'raverasizlar. Hammaga rahmat. Real Estate Murod, kuninglar xayrli va barokatli o'tsin.